Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Bundan 2 hafta oldin alhamdulillah mana domlamizni holatdan kelib chiqib xalqqa murojaat qilgandik. Biroz oldin mana xabarimiz ham bo'ldi domlaning holatidan. Tezkor holatda, juda ham tezkor holatda murojaat qilishga majbur qoldik. Murodjon birodarimizni Toshkentda uchratib qoldik, случайно больницада ko'rishib, guvohi bo'ldik shu yerda, больницада yotib, licheni oldi qo'ldan kelganicha, lekin licheni oladigan emas, pochkasini пересадка qilish kerak обязательно deb shuni vrachlar qattiq tekshiruvdan o'tkazishdi. Qo'ldan kelganicha vrachlar qattiq qarashdi. Har xil lichenalar qilib ko'rishdi. 5% bo'lsa ham ishlab ketarmikin degan umidni qilishdi, lekin 1% ham ishlamadi. Faqat diagnoz pochka пересадка qilish kerak. Lekin o'zining ko'rinish holati hozir mana birga namoz o'qidik birga. Lekin ko'rinish holati yaxshi dializning hisobiga. Alloh rozi bo'lsin. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Hamma inson o'z hissasini qo'shishlikka holbuki jon talashdi va yug'urdi. Domlamiz bilan birga og'ridi, qiynaldi. Hammasini Alloh taolo qabul qilgan bo'lsin. Alhamdulillah. Xudoga shukr mana hozir ish jarayonlari, operatsiya jarayonlarini boshlashlikka qadamlar qo'yilishdi. Boshladi inshaalloh. Va mana shu ishni boshlagandan beri kimki harakat qilgan bo'lsa, nimaiki hissani qo'shgan bo'lsa, Alloh taolo undan rozi bo'lgan bo'lsin va qiyomatda soyabon qilsin ana shu qilgan ishini. Hammani yaxshi bilamiz, hamma jonbozlik ko'rsatdi va xosatan mana shu joyda ustozi shogirdlari, mana akalarimiz har birlari tikka turishlikka va jonbozlik ko'rsatishga harakat qildilar. Buni ko'rib biz ham hayron qoldik. Alloh rozi bo'lsin. Inson ikkita narsada xursand bo'ladi deydi. To'g'rirog'i ustozlar shogirdlarning ikkita narsasida xursand bo'ladi deydi. Ularda birinchi bergan ilmini amalda ko'rsatganda, ikkinchisi esa haqiqiy birodarlikni qiynalgan paytda ko'rsatgan paytda. Alhamdulillah mana shu narsani ko'rgan bo'ldik. Alloh taolo ajrini bergan bo'lsin. Mana shogirdlar bor ekan. Biz ham ustoz deb qabul qilamiz va ustoz deb qabul qilgan bir qancha aka-ukalarimiz bor. Yori birodarlarimiz bor. Hammasidan Alloh taolo rozi bo'lgan bo'lsin. Shu fursatda aytiladigan narsaki, biz video murojaatda Murodjon domlani va ukalari Farohiddin akamizni emmaklarini qo'yganmiz va undan tashqari domlani o'zini uyini taqillatganlar hech ham kam emas. Juda ham ko'pchilik kelib o'zidan duo olay deb, balki qaysidir muammosi bor. Domla odam, ustoz odam qabul bo'ladi inshaalloh deb juda ham ko'pchilik xabar olganlar bor. Inshaalloh mana shularning ham ehsonlari qabul bo'lgan bo'lsin va shuni ham umumiy summasini hozir bir Doniyor akamizdan отчет qatori bir eshitib qo'ysak. Doniyor aka, biz shu ishni boshlaganimizdan beri domladan, Panohiddin akadan olgan pulimiz общий hammasini dollar qilib qo'yganmiz. 36700 dollar biz hozir qo'limizda bor. Shu yerdan to'plangan pul. Maşallah. 36700 dollar hammasini dollar qilib qo'yib qo'yganmiz. Bizlar uchun Xayriya fondi tarafidan mana shu tadbirda bir qancha summa to'plandi va mana shu summani hozir taqdim etib domlaga topshirishlikni qarorini berdik. Sohibbek, bismillah. Haqiqatan jonbozlik ko'rsatganda o'zgan xalqi juda ham ajoyib tarzda turib berdi. Doim bu narsalarga men o'zim shotlar menda turganligi uchun, ko'rib turganligi uchun guvoh bo'laman. Hattoki arzimagan pul demasdan 20 so'mdan solganlar ham bo'ldi. Bu 20 so'mdan solinganligi arzimagan pul deb hisoblamaymiz biz. Chunki mana shu 20 so'm toma ko'l bo'lur deydi. Allohga shukr 2000 so'm, 3000 so'm, 5000 so'm har xil summalar tushadi. Lekin bugungi kunda mana shu xalqni himmati bilan, xalqni bizga bergan ishonchi bilan, xalqni bergan bizga mehnatimizni ko'rib turganligidan biz bundan juda ham xursandmiz. Shu narsa orqali mana bugungi kunda alhamdulillah nechtalagan operatsiyalarni, nechtalagan uylarni bitirdik, o'tkazib oldik. Umumiy hisobda agar oladigan bo'lsak, albatta o'zlarining qo'liga juda ham ko'plagan pullar kelingan. Biz o'zimizning qo'limizdagi hozirgi aytilgan summamizni qirg'iz puliga agar dollarga pichadigan bo'lsak, 6987 dollar bo'lar ekan. Akalarimizning o'ziga kelgan pulimiz 36700 dollar bo'lsa, umumiy birikkan mana shu akamizning operatsiyasi uchun qilib to'plangan pulimiz 43687 dollar ekan. 43687 dollar. İnşallah. Allah barakasini bersin. Alloh barakasini bersin. Bu yerdan 305100 rubl bo'lgan. Rublni ham biz rubl bo'yicha qoldirdik, almashtirmadik, lekin qirg'iz puliga pichib qo'yganimizda 350 ming qancha ham bo'lganida qirg'iz puliga qo'shib, o'zimizning M-bankdagi pullarimizga qo'shib hisoblab, umumiy hisobda 614940 so'm pul to'plandi. Xudo xolasa inshaalloh shu pulda hozir hammamiz nimaligimizda Murodjon akamga beramiz. Ha, undan tashqari yana
hozirgina shu holatni eshitgan birodarimiz 1,5 ming so'm pul berdi. Bu hisobga qo'shilmadi-yu, lekin buni alohida qilib ustiga qo'yib qo'ydim. Birodarimizdan yana 1,5 ming so'm keldi. Bu summa ham ustida qo'shilib alohida turibdi. Murodjon nomlar. Bosh tog'alar, bu yerga shu holatdagi narsalarimiz yozib, mana bu yerda eng asosiysi ko'rinadigan joyi 614.940 so'm summamiz berilganligi haqida yozilgan qog'oz. Hozir buni bitta kopiyasini domlamizga ham beramiz. Shu yerda endi hozir bitta akalarimiz gaz familiyasini yozganmiz. Shular qo'l qo'yib qo'ysa, shu bilan bitadi. Yaxshi bo'pti. Tamam. Alhamdulillah, mana Alloh taolo rozi bo'lsin. Birgalikda qilindi bu ishlar. Birgalikda harakat bo'lyapti. Hammanglardan Alloh taolo rozi bo'lsin. 43.687 dollar Alloh taolo qabul qilgan bo'lsin. Va hozir mana shu ish jarayoni boshlandi, qadamlar qo'yildi va kelinglar ish egalaridan o'zlaridan bir o'rgangan bo'laylik. Aka, qanday holat ketyapti? Yana qanaqa qadamlarimiz bor? Nech pul ketadi? Yana nimalar qilamiz? Biz elimizga alhamdulillah Allohga shukr, shularda qarab turmasdan hammasi bir oyoqdan bosh chiqarib, hammasi yordam qilyapti alhamdulillah. Biz ish jarayonini aytadigan bo'lsak, o'sha turklarda aytishi bo'yicha 50 ming, 60 ming atrofida ketishi mumkin ekan. Shu summa to'planishi kerak deyapti. 50 ming, 60 ming dollar atrofida ketib qoladi deyapti taxminan. Demak azizlar, inshaalloh ishimiz davom etadi. Faqat Murodjon domla bilan Farohiddin akamizni emmaklari qulflanib qolgan, o'zlarining yaqinlarini emmaklari bilan almashtirib qo'yamiz. Himmat qilganlar, ehson qilib xohlaganlar, Xudo xolasa, yana mana shu emmaklarga davom etsak bo'laradi, Xudo xolasa. Himmat qilganlardan Alloh taolo rozi bo'lsin. Va shu asnoda bir narsani so'ramoqchiman. Har bir jarayonda, har bir ishimizda bizni o'ta qattiq ta'sirlantirgan bir holat bo'ladi. Men bularni barchasini aytishlikka vaqtimiz yetmaydi, ammo men ustozdan shu narsani bir so'ramoqchiman. Chunki uyga, o'ziga juda ham ko'pchilik keldi. Murodjon domla, sizni oldingizga kelgan insonlardan eng ta'sirlangan bironta kishi bo'lsa, shularni o'rtoqlashsangiz, balki xalqqa qiziqdir bu narsa. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar, ikki olam oftob bo'lgan Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamga durud va salotlarimiz bo'lsin. Va Alloh taolo mana shunday bizni shu sinov bilan sinayapti. Shu sinovdan eson-omon o'tib olishimizni Alloh taolo nasib qilsin. Mana shu sinovda, iymonda, ibodatda Alloh taolo mustahkam qilsin va doimo aqllarimizni ravshan ishlab turishga Alloh taolo izn bersin va iymonlarimizni komil qilsin. Va elimizga, musulmon birodarlarimizga, bizni shu kasalimizga yumush yordam bergan hamma birodarlarimiz Alloh taolo amallarini qabul qilsin. O'rnlarini Alloh taolo taqvo bilan to'ldirsin. Ulardan, avlodlaridan, ajdodlaridan Alloh taolo yomon kasalliklarni o'zi ko'tarsin. Tanijonlarini sog' qilsin. Alal xusus mana biz el yurt uchun fondimizni Alloh taolo tanijonlarini sog' qilsin. Bu ukalarimizni hammalarini qilayotgan ishlarini mana inshaalloh yaxshi davom ettirishyapti. Alloh taolo bundan keyingi qilayotgan ishlariga ham Alloh taolo yana ham ko'mak bersin. Alloh taolo tanijonlarini sog' qilsin, kelajaklarini porloq qilsin, o'zlaridan har xil kasalliklarni ko'tarsin, farzandlaridan, ota-onalaridan Alloh taolo yomon kasalliklarni ko'tarib, tanijonlarini sog' qilsin. Allohning dinida, shunday yaxshi amallarda bardavom turishini Alloh taolo bularga ham nasib qilsin va ala bizga yordam bergan va ehson qilgan va duo qilgan hamma birodarlarimiz, o'zgandagi, safardagi, boshqa yurtdagi hamma birodarlarimiz Alloh taolo kamchiliklarini o'zi to'ldirsin, hojatmand birodarlarimiz hojatlarini ravon qilsin, mushkullarini oson qilsin. Endi bizga ko'p ehsonlar keldi, o'zimiz qo'limiz bilan beramiz deb. Ana shulardan biri ibratligi, biz tashqariga chiqib ketdik, bir odam telefon qilib qoldi. Ozgina shu nabiramni sizga beradigan shu hadiyasi bor ekan deb qoldi. Bo'pti, olib berishaversin, uyda odam bor, o'g'il bor desam, olib kelgan ekan, o'g'il chiqibdi. O'g'il chiqqan ekan, yo'q, men o'g'liga bermayman. Qora ekan o'ziga beraman deb qaytib ketibdi.
Undan keyin opog'isi telefon qilyapti, domla o'zingiz bo'lmasangiz unamayapti nevaram. Qaytib kelganingizda telefon qilib qo'ying degdi. Men kelsam yana og'rib qolasizmi desam, biz kelaveramiz dedi. Kelsam undan keyin shu 1 litrli bankaga ustini temir nima bilan yopib, teshib turib, shunga pul tashlabdi-da rasman. Inshaalloh. Haligini to'ldiribdi-da. Keyin Doniyor Bey shogirdga berdim. Uni ochib bir solingchi, necha pul bo'lib ketdi desam, 5000 ga yaqin. Shunaqa pul bo'libdi. 5000 ga yaqin pul to'plab qo'yibdi. Alloh taolo qabul qilsin. Unaqa ibratli voqealar ko'p bo'ldi. Ko'p birodarlarimiz keldi, hojatmand birodarlarimiz, hojatlari ravon bo'lishini haqida duo qilib so'rashligini so'rab keldilar. Ibratli bo'ladigan ukalarimiz ba'zilari kelib turib $2000 ham berib ketishdi. Alloh qabul qilsin, mana shu ishlarimizga rivoj bersin, domla duo qiling. Shunday duolar qilishdi. Kasal bo'lgan birodarlar bor ekan, ular ham ota-onalarning haqlariga duo qiling deb ular ham berib ketishdi. Ko'p insonlar berib ketishdi inshaalloh. Endi atlarini sanab chiqsak, bu yerda vaqt ham cho'zilib ketib qoladi. Endi eng ibratlisi ana shu bolani voqeasi bo'ldi. Masalan, ashini marujni olib yeb qo'ysa ham bo'laveradi, yo boqqa chiqib o'ynab qo'ysa ham bo'laveradigan pulni, lekin men shu domlaga beraman deb turib o'zi qo'li bilan ko'tarib keldida. Alloh taolo ana shu bolani ahli ilmlardan qilsin. Mana biz el uchun fondimiz ishtirokida to'planib, mana inshaalloh so'zimiz va majlisimiz nihoyalashyapti. Shu fursatdan foydalanib o'ziga xalqiga inshaalloh yana bir har xil so'z chiqib ketgan so'zni aytmoqchi bo'lib o'zim murojaat qildim, ularga iltimos qildim. Shu fonddagi birodarlarimizga har xil atrofdan gaplar kelgan ekan. Ya'ni 10% yeydi, 5% yeydi, xizmatiga pul oladi degan so'zlarda el yurtdan eshitib, ma'lumot kelgan xabarlar kelib qopti. Shu narsalardan yo'q narsalarni ko'tarib yurmaylik. Bular xolis Alloh uchun xizmat qilishadi inshaalloh. Shuning uchun bu narsalar yo'q narsalarni ko'tarib yurmaylik. Biz mana shu narsaga hozir mana shuncha jamoa guvohlik berdi. Biz ham bularni pok ekanligiga guvohlik beramiz inshaalloh. Bundan keyingi ishlariga ham Alloh taolo o'zi yaxshilik bersin. سبحانك اللهم بحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Parvardigor, shu ukalarimizni, akalarimizni shu boshlagan xayriyatli ishini Alloh taolo barakotli qilgan. Mana 8 yil bo'ldi, 8 ga kiribdi. Alloh taolo yillar davomida yer yuzida ko'p yillar davomida shu fondimiz ishlab turishga Alloh taolo izn bergan. Avvalo taolo o'zing izn bersang bu rivojlanaveradi. Bu mana ilm manbaida, sadaqat manbaida, shu kasal insonlar murojaat manbaida ko'plagan qirralari bor ekan. Buni biz bugun kelib guvoh bo'lib bilyapman. Mana shu qirralarga biz o'zgan xalqidan, safarda yurgan birodarlarimiz hammalari shu qirralarga hissasini qo'shib qo'shishini so'rab qolaman. Alloh taolo hammalarini Alloh taolo hissalarini qo'shsin. Mana farzand tarbiyasiga ukalarimizga murojaat qilib, ilm manbaisida farzandlarini berishsin shu ukalarimizga. Qolaversa Parvardigor ukalarimizni qilayotgan ishlariga Alloh rivoj bergin. Alloh taolo har xil yomon gaplardan, yomon tuhmatlardan Alloh o'zing saqlagin. Hammalarini mana tijoratlari bor, ziroatlari bor. Alloh taolo hammalarini tijoratlariga o'zing barakot bergin. Ziroatlariga ham o'zing barakot bergin. Oilalariga Alloh tinchlik, xotirjamlik bergin. Mana kasallarni g'amida yurishibdi, Alloh taolo oilalaridan kasalliklarni ko'targin. Mana shunday kambag'al, ko'miri yo'q, oziq-ovqati yo'q insonlarni g'amida yuribdi. Alloh taolo xonadonlaridan shunday muhtojliklarni ko'tarib qo'ygan. Alloh taolo o'rnlarini taqvo bilan to'ldirib, doimo yaxshi amallarni ustida qilgin. Va mana shu bizga hissasini qo'shgan birodarlarimizni, vaqtini ketkazgan birodarlarimizni Alloh taolo hammalarini vaqtlarini barakotli qilgin. Tanijonlarini sog' qilgin. Mana Mo'ysafid otalarimiz kelib, vaqtlarini ajratib kelishdi. Jamoatlarimizdan o'zing rozi bo'lgin. Ukalarimizdan ham o'zing rozi bo'lgin. Hamma birodarlarimizdan o'zing rozi bo'lib, bizni ham Parvardigor o'zing safarlarimizni bexatar qilib, Parvardigor shu muojalanamiz chiroyli holatda bo'lib kelishini Alloh taolo nasib qilgin. Va sallallohu ta'ala sallam ala xayri xalqi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Birodarlarimiz o'zing rozi bo'lgin.